Oldin ham o'qish kurslarida o'qiganmisiz? Ha, albatta o'qiganman. Men ikkita joyda o'qib, onalarga do'pposlik qilib bera olmaganman va onalarning savoliga javob bera olmaganim uchun keyin Nargiza opamning kurslarida o'qib, hozirda do'pposlik chiqaryapman. Xo'p, men Nargiza opamda o'qib, o'z kasbimni mutaxassisi bo'lib yetishdim. Nargiza Rixsitullayeva o'quv kursida avtorskiy texnika bilan do'pposlik qila oldingizmi? Albatta qila oldim. Darsning ikkinchi kunidan farzandlarimda natija ko'rsatdim va bu Nargiza opani avtorskiy texnikalari orqali. Nargiza o'quv kursiga kelib afsuslanmadingizmi? Yo'q, afsuslanmadim, chunki shu kungacha oddiygina raxit kasalligini oddiy kasallik deb o'tkazib yuborardim, lekin raxit kasalligi orqali qanaqa oqibatlarga olib kelishini shu darajada bildimki, hatto farzandlarimni yoshligida bo'lib o'tgan kasalliklarni ham nimadan kelib chiqqanini bilib oldim. Siz hijomatchi edingiz. Nargiza opam o'quv kurslarida hijomadan yengillik oldingizmi? Rosa ham ko'p yengilliklar oldim. O'zim bilmagan, yana yaxshi boshqacha texnikalar bo'yicha ishlashni ham o'rgandim. Yana ham o'qishimda, ishlarimda yangi texnikalar qo'shdim. Nargizani 2 yil davomida Instagramlarda kuzatdim. Aktivlari juda ham zo'r. Ikkilanmasdan shu kursni tanlaganimdan juda ham xursandman. O'zi aslida Qashqadaryodan kelganman. Kelganimdan umuman afsuslanmayman.